Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Farg'ona shahar Avar qishloq agroservis do'konimizda yangi mini texnikalarimiz keldi. 7-6 kunlik mototrektorlarimiz keldi. Shu munosabati bilan bir qator sizlarni tanishtirib o'tmoqchimiz. 7-6 kunlik traktorlarimiz Sintech firmaniki. Narxlarini 4 million 600 mingdan kelishtirib beramiz akalar. YouTube'dagi kanalingizdan ko'rib keldik desalaring, 4 million 600 mingdan kelishtirib beramiz. Bizda kelgan o'tmaydilar degan drabilkalarimiz bor, dukular, arralarimiz bor, dorsi chidonlarimiz bor, dvijok. Qanaqa mini texnikalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Zapchaslari hamma yo'qlari o'zimizda bor. Traktorlarimizga 6 oydan garantiyalarimiz ham bor. I motorlar ham sotiladi alohida. O'tiradiganlar deysizmi? O'tiradiganlarda hamma zapchaslaridan bor akalar. Manzil Farg'ona shahar Avval qishlog'i. Dvijoklarimiz ham bor. Dumaloq qoladigan apparatlarimiz bor. Traktorchalarimiz komplektlaridan temir g'ildiragi bor. Ranglari, kapatili. Deysizmi? Hamma narsalardan bor akalar. Bemalol kelishlaring mumkin, kelishtirilgan narxlarda qilib beramiz. Kreditga ham savdo qilamiz akalar. Mana shu nomerlar o'zimizning nomerlarimiz. Bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Yana bir qator manzilni tushuntirib o'taman akalar. Yo'q, Farg'onadan kelish, yo'q avvalga kirish. Mana bu texnikum bor, avval texnikum. Avval Farg'ona yo'nalishida. Kelaverasizlar bemalol akalar, preseplarimiz ham bor. 7 ot kuchli, 15 ot kuchli. Hamma traktorlarimizdan bor akalar.